Assalomu alaykum hurmatli tinglovchilar. Hozir biz Oqoltin tumani Bo'ston mahallasi 3286 konturda turibmiz. Bu kontur Oqoltin tuman Xalq bankiga biriktirilgan kooperatsiya asosida xolis ekinlar qovunini yetishtirish bo'yicha konturda holatini, bugungi kunda holatini ko'rib, faoliyat jarayonini ko'rib chiqyapmiz. Oqoltin tumani Bo'ston mahallasidagi 3286 konturdagi qovun xolis ekinining bugungi kunda holati salafan bizga 11 gektar jami bu konturda 11 gektar yer ajratilgan bo'lib, 11 gektar yerdan 22 ta fuqaroni bandiga ta'minlanib, ish bilan ta'minlangan. Xolis ekinlar ekib o'zini bandiga ta'minlagan. Hozirgi kunda qovunni salafan osti erta ekini jami maydoni 6 gektar tashkil qiladi. Salafan osti emas, ochiq holatdagi maydon esa 5 gektar tashkil qiladi. Hozirgi kunda qovunlarimiz bilan ishlov berish jarayonida dehqonlarimiz talab qaytarish jarayonida hamda mineral o'g'it berish jarayoniga yetkazib kelgan. Anaqani ham ko'rsating. Dehqonlarimiz ishlayotgan jarayonni. Dehqonlarimiz hozirgi kunda shu jarayonga yetib kelgan. Qovunni birinchi ishlov berish etap jarayonlar davom etmoqda hamda oraliq masofa uchta haydash deydi, qovunga issiqlik yetkazish jarayonini ham olib kelgan. Bu maydonimizning ekilish vaqti 2025-yil 20-maydan yig'ishtirib olish, ya'ni hosil yig'ish yakunlanish davri 2025-yil 30-31 avgustga deb belgilangan.